kam ro chakish kerak. Vachach, pistoletni o'qlaymiz, protsiflarni yo'qlaymiz. Qani ketdi. Voy, kimniki? Endi bo'ldi meniki. Ber yoqqa, adamga et beraman. Voy, hurmat qilsan uka. Endi o'ylasan, voy, qani buni o'qi. 5000 ga sotam olasam. Evaziga men bo'lmaydimi? Voy, o'ne. Voy. Voy. Nima qilding uka, salyut otdingmi? Eh. Voy. Qani ukalarim nega pochchanikida to'polon qo'ysin? Pochchanik emas, pachinki. Bu anu bola-yu. Kim? Qaysi bola? Mamnun shu ekan. Nimaga? Duxum yetmayapti, san ot. Bo'ldi, hozir yez qilamiz. Nima qilding? Bilmadim. Man tiriman. Qani ukam bir erkakchasi yig'al qilaylu, qurolim olib kel. Mana. Boshingga qilib qo'yaman ukam. Qo'y uni. Shef, oxirgi gapni aytmasam bo'lmaydi. Mahallani kallari-ku, qoch. Yo'g'e. Orqaga qaramay, skulga qochaman. Shoshma, kardiyol. Voy. Nima eshitasan? Rano eshitmadimmi? Ha, yo'g'e. Voy, jinnimisan? Voy, voy. Nima bo'ldi? Internet ginet qotdi. Voy, uni. Oy. Soat necha bo'ldi? Tohir, qayoqqa ketyapsan? Erkakchasiga hal qilamiz. Yaxshi. Onangni bolasi. Masan o'rtog'im dedim. Buni kishim sindi. Oyog'im xilla, ma. O'zing xilla. Endi o'zingdan ko'r. Boshini nechib qo'ygan? O'zing yech kerak bo'lsa, unda kalla qo'yishamiz. Tushib qoldi. Seniki ham tushib qoldi. Meniki yopish turibdi. Voy, shpris tushibdi-yu. O'rda mazanga bitta gap aytmasam bo'lmaydi. Shu mana ham gapim bor sanda. Virusga qarshi emlab qo'yaman. Ma, nima edi bu? Voy, kay. Voy, mazza qordi. Ki tansa tushamiz o'rta. Qaynaqa tansa. Voy, shaylan turibdi-yu. Bo'pti, gapni cho'lashtirma. Yo'q, sen o'lasan. Yo'q, men o'laman. Sen o'lasan.